Dada, radardan xat kelsa jahlish chiqardi-yu, men radarni ustidan izolyatsiya qildim. Nima qildingiz, o'g'iltoy? Ремень ni taqmasdan полоса ni 30 marta bosib o'tdim mashinangizda. Boplabmanmi? 30 marta. Oy, oy, yuragim. Oy, oy. Ey, zo'rida olib qo'yganman, olib chiqsinmi? Zo'r bo'lardi. O'g'iltoy. Dada, Холодильник dagi aroq olib chiq. Kecha мороженое keluvdi, ichidagini to'kib tashlab, shishasiga мороженое oldim, dada. Qo'lingizga qo'ysam hech kim olmayapti. Nima qilsamligini? Dada, chanqadim. Voy, voy. Dada, choy deb o'ylabman. Shu bolani dastidan admin bo'lib ketmasam bo'ldi. Alo, Alo, qayerdasan? Manisadaman. Banisada? Nima qildi? Mashina urib ketdi. Qayerda? Ya, ada, sizmidi? Ey, onangni. Qayerdasan? E, Brent Rose'da скидка bo'layotgan ekan, ana shunga keldim. Dada, futbolka, finkalar 39 mingdan bo'lib ketibdi. Dada, kuzgi литровка lar 129 ming so'mdan ekan. Dada, shim, krossovka, maktab forma, любой narsa qo'ygani 99 ming so'mdan. Maktabga ham mana shu yerdan qilsangiz bo'ladi. Xullas, Brent Rose'ga admin bo'lasiz kelsangiz. Dada, batutni yorib qo'ygandim. Dami chiqib ketdi, kelib to'lasin deyapti. Chaqirdingmi dadangni?